عن أبي بكرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أنبئكم بأكبر الكبائر ثلاثا فقلنا بلى يا رسول الله قال الإشراك بالله وعقوق الوالدين وكان متكئا فجلس وقال ألا وقول الزور وشهادة الزور فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت أبو بكرة رضي الله عنه دن روايات قلنجان حديثتا رسول الله صلى الله عليه وسلم اتلر من سزلرگا كتة گناهلرنين إن كتة سحق ده خبر بريم ديب اوش مرتا اتلر رسول الله صلى الله عليه وسلم aytadilarki biz ha ayting ha xabar bering ey Allohning rasuli dedik Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytilarki Allohga shirk keltirish katta gunohlarning eng kattasi Allohga shirk keltirish va ota-onaga oq bo'lish deb yonboshlab turgan edilar o'tirib oldilar o'tirib olib aytilarki ogoh bo'ling yolg'on so'zlash va yolg'on guvohlik berish deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu ikki kalimani shunchalik ko'p takror qildilarki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qaniydi sukut qilsalar deb o'ylab qoldik dedilar. Endi mana shu hadisga to'xtalib o'tamiz. Payg'ambarimiz janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dik ummat uchun mehribon zot yo'q. Bandalar uchun eng mehribon Alloh. Alloh mehribonlarning mehriboni. Alloh subhanahu va taolo o'zini rahmatini 100 ga taqsim qilib, 100 dan birini yer yuziga tashlab olgan, tushirib olgan. 99-i Allohning o'zining mukammal rahmati. 100i ham hammasi Allohning marhamati o'zi aslida. Shuni bir qismini 100 dan birini xaloiqqa taqsimlab bergan shuni uchun vahshiy hayvon o'zini bolasiga rahm ko'rsatadi. Alloh mehribon zot, ummat uchun eng mehribon Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bo'ladilar. Payg'ambar alayhi salatu va salam qanday zot? Rasul akram sallallohu alayhi va sallam bu zotga dunyoda ixtiyor berilgan. Ummatlarini shafoat qilishlik yoki ummatning yarim qismi jannatga kirishlik ixtiyorini bergan Alloh taolo. Alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga ummatingizni yarimi jannatga kiradi yoki qiyomatda sizga shafoatga izn beraman deganda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shafoatni ixtiyor qilganlar ummatini yarimini jannatga kirishiga rozi bo'lmagan zot. Nima uchun? Ummatimni hammasini jannatga olib kiraman degan maqsad bo'lsa kerak payg'ambar alayhi salatu vasallam. Ummat uchun eng mehribon zot Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ummatni ogohlantiryaptilar. Ummatim qiynalib qolmasin. Ummatim ikki dunyoda baxtsiz bo'lib qolmasin. Ummatim zalolatga ketmasin. Ummatim xatoga yo'l qo'ymasin. Ummatim bu dunyoda va oxiratda qiynalib qolmasin degan zot Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ummatga nihoyatda qattiq tanbih berib aytayaptilar. Qarang, katta gunohlarning eng kattasi haqida men sizlarga xabar beraymi deb so'rayaptilar. E'tiborlarini qaratayaptilar. 3 marta so'radilar. 3 marta shuni savol qildilar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Shunda xabar bering ey Allohning rasuli deganlarida eng birinchi aytgan so'zlari shu bo'ldiki, ash-shirku billah, Allohga shirk keltirish. Allohga shirk keltirishlik juda katta gunoh. Agar inson shirk bilan o'tib ketadigan bo'lsa, uning ahvoli juda og'ir bo'ladi, juda qiyin bo'ladi. Allohga shirk keltirish. Ikkinchisi uququl validayn, ota-onaga oq bo'lish. Dunyoda inson uchun qavmi qarindoshlarining ichida eng yaqini ota-onasi bo'ladi. Ota-onaga oq bo'lish shirkdan keyingi o'rinda turadigan gunohi kabira, katta gunoh. Uchinchisi payg'ambar sallallohu alayhi va sallam mana shu oldingi gunohi kabiralarni gapirgan paytlarida yonboshlab turgan edilar yostiqqa. Keyin o'tirib oldilar.
o'tirib olib aytdilarki, ogoh bo'linglar, yolg'on so'zlash va yolg'on guvoh berishlik deb shunaqa ko'p takror qildilar. Sahobalar aytadilarki, koshkidi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sukut qilsalar deb o'ylab qoldik. Shunchalik ko'p takror qilganlar. Demak, azizlar, gunohlarning ichida katta gunohlar bor. Kattalarni ham eng katta gunohi bor ekan. Shuning uchun ulamolar mana shu hadisdan kelib chiqib aytgan ekanlarki, gunoh uchga bo'linadi. Kichkina gunoh, katta gunoh, kattalarning kattasi bo'lgan gunohlar. Yolg'on katta gunoh emas, gunoh akbarul kabair. Katta gunohlarning ham eng kattasi yolg'on. Shirk bilan ota-onaga oq bo'lishni ro'yxatida yonida turibdi yolg'on gapirish. Bundan hazar qilishimiz kerak. Bundan ogoh bo'lishimiz kerak. O'zimizni ustimizda ishlashimiz kerak azizlar.